Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugun biz sizlarni ko'ngil aynishiga qarshi xalqona tavsiyalar bilan tanishtiramiz. Tez-tez ko'ngil aynib, qayt qilish oshqozon muammolari borligidan darak bo'lishi mumkin. Bu kabi alomatlar organizmda moddalar almashinuvi buzilgan paytda ham kuzatiladi. Shuning uchun ham avvalo shifokor ko'rigidan o'tish kerak bo'ladi. Umumiy holatlarda ko'ngil aynishini bir nechta usullar yordamida bartaraf etish mumkin. Kichkina shakldagi xom kartoshka tozalanadi. Po'stlog'i bilan birgalikda qirg'ichning mayda tishidan o'tkaziladi. Suvi siqib olinadi va ana shu sharbatdan ovqatlanishlardan oldin yarim bir osh qoshiqdan ichiladi. Rayhon barglaridan bir osh qoshig'i 200 ml qaynoq suvga damlanadi va 2 soat davomida tindirib qo'yiladi. Shu damlamadan kuniga 3 mahal ovqatlanishlardan oldin bir osh qoshiqdan ichib turiladi. Bir osh qoshiq shivit urug'i 200 ml qaynoq suvga damlanib, 1 soat davomida tindirib qo'yiladi. Undan kuniga 2 mahal ovqatlanishlardan oldin 100 ml'dan ichiladi. 4 choy qoshiq limonot barglari 200 ml qaynoq suvda damlanadi va 4 soat tindirib qo'yiladi. Ovqatlanishlardan oldin ana shu damlamalardan 100 ml'dan ichiladi. Salomat bo'ling.